Hop, akalar, bizdan ko'pchilik so'raydi, солнцезащита ni arzon nechi pul akalar deb. Hop, sizlarga, akalar, arzonini umuman tavsiya qilmaymiz, chunki bo'ldi, qo'yaveramiz. Chunki arzoni, akalar, standartdan ham o'tmash ehtimoli katta. И keyin standartdan o'tadigan bo'lgan taqdirda ham sizlarga umuman foyda bermaydi, chunki unda issiq ushlash qobiliyati vaqtinchalik bo'ladi. Sizlar torttirganinglardan keyin, suvdoni torttirganinglardan keyin ana shu paytni o'zida effekt ozgina bo'lishi mumkin, qanchadir foiz, lekin u quyoshga chiqib bir 10 kun, 15 kun deylik. O'zimiz ham oldin tortib ko'rganmiz shunaqa arzonini, so'rashaverganda shuni hisobiga, akalar, arzonini umuman tavsiya qilmaymiz. Солнцезащита qildirsanglar, ozgina puldan qochmasdan yaxshisidan qildirsanglar, xudo xohlasa, sizlarni xizmatinglarni вечный qilib beradi. И keyin солнцезащита almashtirishim kerak degan muammo bo'lmaydi umuman, xudo xohlasa. Biz bunga ham, Chazor mashinasiga ham, xudo xohlasa, солнцезащита ni Doda Xo'jasidan qilyapmiz, originalini. Любой mashinaga standartdan o'tadigani bor bizda, akalar. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqib kelsanglar, ishinglarni professional darajada bitkazib berishga harakat qilamiz, akalar. Sekin bismillah deb, o'ta аккуратный holatda bo'lyapti. U pastiga ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ip solganmiz. Ha, umuman ichkarisiga suv o'tish holatlari kuzatilmaydi. Shunaqa gaplar, akalar. Sekin qaranglar tinaligini buni. Xudo xohlasa, originali shunaqa shaffof, o'ta ham tiniq ko'rsatadi. Mana umuman tuman degan narsa yo'q. Mana quyosh tushyapti. Xullas, shunaqa gaplar, akalar. Kelaverasizlar, солнцезащита xizmatlari kerak bo'lsa, aloqadamiz. Nomerlarni pastga qoldirib beraman.